Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana bu safargi video murojaatim xotinni puliga kun ko'rib yurgan, xotinni puliga yashab yurganlarga, ya'ni alfonslarga bag'ishlanadi. Iltimos, ana u mashhur san'atkorlarimizga, qizlarimizga uylanib olib, ularning orqasidan kun ko'rib yurib, keyin kimgadir video qilib tashlanmanglar. Yaqinda mana singlimiz Dilso'zni eri bor. O'zi nima deydi, san'atkor bo'l, san'atkor emas, kim bilmaydi, o'zini san'atkor deb hisoblaydi. Shu Mangodagi bolalar Hamdam, Azizni, keyin Dilso'zni o'tkir akam hurmati, men ularga javob bermay yuruvdim, chunki meni reytingimga pazoriyat qilmaydi deb. Lekin gaplashsam juda ham men u bolaning gapini tushunmadim. Lekin nima deydi, men u bola bilan piar qilmayman. U bola bilan men o'zimni hech qachon reytingimni ham yoki boshqa tomonlarimni ham men tenglashtirmayman, sansirab yo boshqalar qilib tashlabdi. Hurmatini qilib telefon qildim, nima maqsadda unaqa qilmoqchi bo'lganligini bilmoqchi bo'ldim, lekin men tushunmadim uni gaplariga. Mayli, u o'zini oqlayapti, boshqa qilyapti, lekin mani umumiy bu video murojaat qilishdan maqsadim, mani video murojaat qilishdan maqsadim, iltimos, bolalar, Toshkent alfonsga to'lib ketdi. Xotinlaringizni orqasidan maqtanib, kimdir kimdirni qiziga uylanib, qaynatasini orqasidan maqtanib, erkak kishi o'ziniga ishonib, o'zini kuchiga ishonib, o'zini bundoq erkak bo'lib yursin. Men uni gapirayotganim yo'q-ku, Farruh senga erkak bo'lgan deyotganim yo'q-ku. Sani ham любой davrada xotin orqasidan kun ko'rib yuradi, xotinni mashinasini haydab yuradi deydi. Lekin men senga uni gapirmaganman biror marta yoki biror joyda. Har doim muomalani qilib ketganman. Akang bilan tanishtirgansan, bir esasang, ota-onang bilan tanishtirgansan, konsertlarda she'rlarimni tekinga berganman, kliplaringga rol o'ynab berganman. Qancha narsa senga meni o'tkazib qo'ygan joyim bor. Lekin birorta xizmatimni qilmagansan yoki qilgan, men kerak emas. Prosta nima deydi, inson bo'lib bir insonni bir 15 yillik aka-ukachilikni nima deydi, bir tinga ham ilmaganliging uchun, o'z telefon qo'yman, bir gaplaring nima tushunmaganligim uchun, mayli, menga farqi yo'q. Men prosta ichimdan aytdim deyapsan. Lekin men Toshkentda qanaqa sharoitda yuraman, kelsang men seni ko'rsataman, nechta mashinam bor, nechta uyim bor, nech pulim borligini. Lekin senga o'xshab telefonda tobayu unaqa narsa nasib qilmasin, xotining nech pul san, nech pulga to'yga beradi deydigan erkaklar yoki nima deydi, xotinni orqasidan ismini tanitayotganlar, qaysir mashhur ashulachiga, aktrisaga uylanib erkakman deb yurganlarni men erkak deb hisoblamayman. O'zini olib chiqib qanaqadir o'zini kimdir deb hisoblab, o'zini bizlar haqimizda gaplar tarqatayotganlar ham bor. Yaqinda ham bitta joyda gaplar bo'ldi, mayli deb men indamadim. Lekin san avval erkak bo'lgin, o'zing erkak bo'lib oilangni boqishni o'rgangin, boshqalar ham xotiningni sahnaga olib chiqib, xotiningni orqasidan kun ko'rib yuradiganlar yo umuman ko'chada ham bordi, qaysir biznesmenning qiziga uylanib, qaysir kimdir qiziga uylanib karri kar qiladida, bo'ldi yig'ishtiringlar, tozalaylik, unaqa man san'atni unaqa qilsinlar, san'atni unaqa qilsinlar, piar qilibman, nima qilsam ham o'zimni oilamni o'zim tortaman, Allohga shukur o'zim bilaman nima qilayotganimni. Lekin xotinini orqasidan pul ishlash, xotinni orqasidan yoki alfons degan nom chiqarishdan xudo asrasin. Shuning uchun men unaqa qilaman, unaqa qilaman do'stlar telefonda, mayli zo'r bo'lsang zo'r yurgin, lekin men muxlislarimdan sizdan iltimos qilgan bo'lardim, iltimos, o'sha bola bilan meni piar qilyapti deb o'ylamang. Hech qachon men u bola bilan nomim yoki ismim yonma-yon turishini vabshe xohlamayman. Nima deb video chiqaradi, men siz video qiling deydi, men sizga zo'r ответ qilaman deydi, bir nimalar deydi, u piar qilyapti, men gaplaridan sezib turibman, boshqa qilib turibman. Hamma yaqinlarimni yaqin bo'lgan uchun hurmatini qilib, birovni nima maqsadda qilgansan deb so'radim. Shuning uchun Dilso'zni hurmati uchun, u singlim meni uyimda qancha xizmat qilganligi uchun men indamadim. Men ming bor uzr so'rayman Dilso'zdan ham, Hamdamdan ham, Azizdan ham, Talatdan ham, Farruhni oilasidan ham, lekin bu bolani men hech qayerda men ismiga ham dog' tushirmaganman, yonida ham muomalani buzmagan edim, lekin shunchalik meni yerga urishga harakat qilgan ekan, men nima deydi, do'st sifatida bir 15 yillik bir san'atchidagi odam sifatida men uni nima maqsadda bunaqa qilib men nomni yerga urib o'ziga ochko ishlamoqchi bo'lganligini men tushunmadimda, men ming bor uzr so'rayman. Men xohlamagandim, o'zimizni bir joylik vatandosh bo'lib turib
turib bir joyda jigar bo'lib turib necha yillik men nomimga dog' tushirganligini men hech qachon kechirmayman va Toshkentda bundan keyin qaysi bir Alfons men nomimga nisbatan nom tushiradigan bo'lsa Alfonsligini butun shaharga shaharda men shunaqa qilib tushuntirib qo'yaman i o'zi ham hayron qoladi. Menga bunaqa qilib men bilan PR o'ynayotganga o'xshab o'zlaringiz ko'rsatib ijod qilinglar. Zo'r o'zlaringizni asboblaringizni o'zlaringiz ko'tarib yuringlar. O'zlaringiz asboblaringiz bilan borta joyga siyish o'rganinglar iltimos qiladi. Menga o'ralashmanglar. Menga yana o'ralashadigan bo'lsang Farruh, men uje bu safar bunaqa qilib ayab o'tirmayman, aka.